kuchda quvvatlagich. Qog'ozbozlik. Bugunimizda Asusdan ROG Zephyrus G16. Xullas salom. Bu Technoplov, men Faris Abdurayevman. Sadi boz. Faris. Men otpishqdaman, o'zing bos. Asus ROG seriyalar haqida ko'p video qilganmiz. Keling, bugungisini boshlashdan avval ROG seriyasi o'zi qanday ekanligi haqida ham ozgina ma'lumot berib ketsak. Republic of Gamers bu Asus kompaniyasiga tegishli brand bo'lib, bozorga yuqori darajadagi o'yin mahsulotlarini taqdim qiladi. U 2006-yilda yaratilgan va grafik kartalar, noutbuklar, PK, monitorlar, audio jihozlar, routerlar va turli tashqi qurilmalarni ishlab chiqaradi. ROG brendi bilan Asus global kibersport hayotida ham faol ishtirok etib keladi va yirik kibersport turnirlari homiysi sifatida ham tanilgan. Bugun siz bilan ko'rib chiqadigan laptopimiz ham ROG seriyasiga tegishli Zephyrus G16. Bu model yanada yupqa va yengil bo'lib, korpus butunlay alyuminiydan yasalgan. Korpus yuqori aniqlikdagi CNC stanoklarda ishlab chiqarilgan. CNC bu raqamli kompyuter boshqaruviga asoslangan yuqori aniqlikdagi ishlab chiqarish mashinalaridir. Bu stanoklar dasturiy ta'minot yordamida boshqariladi va murakkab shakllarni kesishda va ishlov berishda qo'llaniladi. Klaviatura, touchpad va dinamiklar uchun joylar juda aniq kesilgan. Buni o'zingiz ham darrov sezasiz. Bunda Thunderbolt 4, USB 4, 2 Type A, HDMI, SD xotira kartasi ini va mini jack tiqish uchun port mavjud. Notebook ichki va tashqi tomondan to'liq yangilanishga ega bo'lgan. Notebookning korpusi yangi platinum white rangda. Bundan tashqari Zephyrus G16 ning display qopqog'ida chiroyli slash LED chiroqlari o'rnatilgan. Ular ranglarni va effektlarni sozlash imkonini beradi. Bu model qalinligi 1.5 cm. Mana bu esa og'irligi. Uning ekrani haqida aytadigan bo'lsam, bu yerda 16 dyumli OLED ROG Nebula 240 Hz yangilanish tezligiga ega va 0.2 milisekund javob vaqtiga ega display. Bu yuqori aniqlikka ega va tez javob beruvchi ekran o'yinlar va multimedia kontenti uchun mos keladi. Ekran ROG Nebula toifasiga mansub bo'lib, VESA Display HDR True Black 500 sertifikatiga ega va G-Sync texnologiyasi yordamida harakatdagi obyektlarni aniq ko'rsatilishini ta'minlaydi. Bu esa o'yinlarda juda ham muhim hisoblanadi. OLED texnologiyasi yordamida ekran haqiqiy qora rangni va HDR kontentni yaxshi namoyish qiladi. Laptopda o'rnatilgan audio tizimiga ham yangilanishlar kiritilgan. Ular oldingi Allot modelidan 25% kattaroq. 100 Hz chistotada chuqur basni yetkazib beruvchi takomillashtirilgan wooferlar bilan aniq va kuchli ovozni taqdim etadi va ularning hajmi 47% ga oshgan. Shuning uchun agarda siz quloqchinlaringizni esingizdan chiqarib qo'ygan bo'lsangiz, bunaqa audio tizim bilan bemalol o'yinlarni o'ynay olasiz. Juda ham yupqa bo'lgan gaming laptoplar uchun sovutish tizimi juda ham muhim hisoblanadi. Shuning uchun Zephyrus G16 da ROG Intelligent sovutish tizimi o'rnatilgan. U nima qiladi? Bu sovutish tizimi issiqlikni yo'qotish uchun 2-avlod Arc Flow'dan va markaziy protsessor uchun yuqori samarali suyuq metal termal interfeysidan foydalanadi. Arc Flow texnologiyasi bu sovutish tizimida havo oqimini samaraliroq qilishga qaratilgan yangilikdir. Arc Flow ventilyatorlari o'zgaruvchan qalinlikdagi va shakldagi pichoqlardan foydalanadi. Bu pichoqlar havo harakatini tartibga solish va turbulensiyani kamaytirish uchun maxsus to'lqin naqshiga ega. Nvidia GeForce RTX 4080 yoki da Nvidia GeForce RTX 4090 videokartalar bilan jihozlangan Zephyrus G16 konfiguratsiyalari kuchli komponentlardan issiqlikni samarali olib tashlash uchun bu kamerasiga ham ega. Ha, siz to'g'ri eshitdingiz. Bu yerda Nvidia GeForce RTX 4090 videokartasi o'rnatilgan. Tasavvur qilyapsizmi? Qalinlik 1.5 cm, lekin Nvidia GeForce RTX 4090 videokartasi o'rnatilgan. Uning protsessori esa sun'iy intellekt algoritmlariga ega Intel Core Ultra 9 185H neyron protsessor. RAM xotirasi kattaligini eshitishga tayyormisiz? U 32 GB. Doimiy xotira esa bu yerda RAID 0 massivida ishlaydigan 2 TB SSD disklar. 4 TB.
Tasavvur qilyapsizmi? 4 terabayt. 4 terabayt menda bo'lsa, uni nima qilardim bilmayman lekin. Siz nima qilgan bo'lardingiz? Izohlarda yozib qoldiring. Bu laptopni NASA serverlarini buzish uchun chiqarishgan bo'lsa kerak. Sun'iy intellekt texnologiyalari video va HD tasvirlarni ko'rsatilishini 2 barobar tezlashtiradi va shuningdek quvvatni tejashga ham yordam beradi. So'nggi sun'iy intellektni tezlashtiruvchi texnologiyalar tufayli ushbu tizim bugungi kunning og'ir ijodiy dasturiy ta'minotini va eng talabchan o'yinlarni bemalol boshqara oladi. Keling, hammasini test qilib ko'ramiz. Xullas, yangi versiyada yangilanishlar ko'p. Sovutish tizimi, dizayni, vazni va hokazolar. Va ko'rsatkichlardan tashqari bu yerda menga eng yoqqan narsalardan biri bu laptopning rangi. Umuman olganda o'yinlarda ham, talabchan dasturlarda ham laptopimiz o'zini yaxshi ko'rsata oldi. Bu laptopda gamer o'yin o'ynash mumkin, yoki ofisda ishlatish mumkin, yoki da montajor bo'lsangiz, montaj qilishingiz mumkin, yoki da 3D bilan ishlamoqchi bo'lsangiz, ishlashingiz mumkin. Bemalol. Ana shunaqa gaplar texnoshpazlar. Agarda bu laptop bo'yicha savollaringiz bo'lsa, yoki da boshqa keyingi azorlarda qanaqadir laptoplarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, hammasini izohlarda yozib qoldiring. Biz esa hammasiga javob beramiz va obzor olishga harakat qilamiz. Videoga like bosish, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Bugun bizda Asus'dan audio jihozlar, routerlar va turli tashqi routerlar va turli tashqi qurilmalarni ROG brendi bilan Asus global kibersport hayotida faol pamet yetmayapti. Ingliz tili, tojik tili, o'zbek tili, rus tili. Nimadir noto'g'ri programmaga kirib qolsangiz, shuni qo'l chiqib kallangizga bitta urib. O'garay mana shuncha ko'rdim. Bugun siz bilan ko'rib chiqadigan laptopimiz ham Zephyrus. Bugun